Yangrar dilim qo'shig'i, menman gulim oshig'i, edim muhabbat xastasi, nafasim gard guldastasi, oshiqman. Sho'x edim beg'am edim, dard edim alam edim, kuyingda men sado edim, kuyingda men ado edim. Laylayimsan, daryoyimsan, orzuyimda ro'yoyimsan, yuragim sof havosiz sen, oshufta qalb navosiz sen. Men oshig'im, majnuniman, ham umrbod maftuniman. Majnunu layli bexabar, kezadurman moh dar badar, mastu parishonu xarob, xarob suyim bo'lib sarob. Shoyatki oxir oqibat, tiriltirsa bas muhabbat. Bo'lib ishq ovorasi, sevgidan qalbim porasi, eding saodat shodasi, beg'ubor ko'ngil bodasi. Oshiqman, moh eding osmon edim, gul eding bo'ston edim, kuyingda men sado edim, kuyingda men ado edim. Laylayimsan, daryoyimsan, orzuyimda ro'yoyimsan, yuragim sof havosiz sen, oshufta qalb navosiz sen. Men oshig'im, majnuniman, ham umrbod maftuniman. Majnunu layli bexabar, kezadurman oh dar badar, mastu parishonu xarob, xarob suyim bo'lib sarob. Shoyatki oxir oqibat, kiriltirsa bas muhabbat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashrif yurgan muxlislarimizga qolaversa, sizga kattakon rahmat. Taklif uchun sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Qolaversa, bugun bu yilgi ilk ko'rsatuvga tashrifim siz bilan boshlayman. Odat qildik-ku, har yilda bir marotaba chaqirish. Bu yil endi birinchisi. Ajabmas, ikkinchisi ham bo'lsa. Marhamat Ulug'bek. Rahmat, sog' bo'linglar. FM Radio 7 Vodiy sadosi radiosi va Zo'r TV kanalida siz bilan loyihasi. Loyihamizning bugungi mehmoni esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev. Rahmat, sog' bo'ling. Men esa eslatib o'taman, ko'rsatuvimiz homiysi o'zining shirin mazali pishloqlari bilan sizga tanish bo'lgan Al-Safi savdo belgisi. Qachon kelarkin men, har bir ko'rsatuvingizni ko'rib turaman. Men yaxshi ko'rgan, xalqimiz yaxshi ko'rgan zo'r insonlarni taklif qilasizlar. Men ham shular qatorida taklif qilinganimdan baxtiyorman. Qolaversa, darhaqiqat yaxshi niyat bilan mana shu ko'rsatuv bilan boshlanganim, menimcha xudo xolasa bu yilgi yana ishlaringiz boshqacha fayz baraka bo'ladi. Chunki oramizda yoshi katta ulug' onaxonlarimiz ham muxlis bo'lib kelishibdi. Ularning duosi bilan boshlaymiz, Feruza opa. Mavsum avvalda ko'rsatuv bo'lgani yaxshi deysiz-da, to'y mavsum avvaldan-da, albatta.
O'zi sizda ham shunaqa biznes reja bo'ladimi? Xafa bo'lmaysiz gapimga, san'atdan ko'ra ko'proq shou biznes odamisizlar-da. San'atchilar deb sal boshqacharoq avval urg'u berilardi, hozir shou biznes vakillari deyishadi, hatto aytishganda ham. Shuning uchun o'sha biznes vakillarida o'ziga yarasha biznes reja bo'lar ekan. Hatto qo'shiq chiqarishda ham. Kuz oylarida mana bunaqa qo'shiq, chunki u yog'i qish, to'ykam. Bahoriga yaqinlashganda mana bunaqa qo'shiq, Navro'z bayramiga 2ta, 8 martga 1ta. Ana undan keyingi u yog'i yozgi to'y mavsumini olish kerak, sezonni olish kerak deb, keyin unga alohida qo'shiq qilinar ekan. Shunaqami? Endi baribir menimcha reja bilan qilingan ish baribir yaxshi bo'ladi. Har bir sohada bizda ham albatta shunaqa rejalar bor. Menda ham bor. Lekin men oldin ham aytganman, to'ylarda bo'lish kerak ekan degan maqsad birinchi o'rinda turmaydi. Bu ham hisobga olingan, lekin bu birinchi o'rinda emas. Bunga misol qilib isbot sifatida mana hali bir hafta ham bo'lgani yo'q. Yangi Men seni sevaman nomli qo'shig'imizni klipini muxlislarimizga taqdim etdik. U sokin tarona, agarda to'y uchun bo'lganda shu ro'zadan chiqishga to'ylar boshlanib ketadi, shu qo'shiq bergan bo'lardim. Men faslga qarab beraman. Mani rejamda faslga qarab berish bor, Feruz opa. Ob-havoga qarab berish bor, chunki ob-havoga qarab qo'shiq yoqadi-da, bir xillarni kayfiyatga qarab yoqadi. Ko'proq. Yaxshi, Ulug'bek, keling bugun ochiqchasiga gaplashamiz. Men siz bilan har doim ochiqchasiga gaplashaman. Nima deydi, rasmiyatchiliksiz keyin o'zimizni ba'zida haligi ozgina qo'qon qalampirdan bo'lsa ham gaplarimizni ham qo'shib bemalol ochiqchasiga gaplashamiz. Men seni sevaman qo'shig'i ham aslida to'y sezoni uchun, mavsum uchun qilingandi, chunki boshida haligi sevgi tarixi. Yo'q. Topdimmi? Yo'q. To'g'ri, Feruza, mana bunaqa narsa bor. To'g'ri, albatta biz qo'shig'i nima uchun yozamiz? Qayerda kuylaymiz? Bizada masalan deyarli unaqa ko'p konsert berish imkoniyati yo'q-da, to'g'risini aytish kerak. Bizda unaqa konsertlar berib tashlash imkoniyatlari ko'p emas. Uni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, ob-havo to'g'ri kelmaydigan joylari bo'lib qoladi. Shuning uchun xolasi xolamasi, baribir bizani san'atkorlar ko'proq to'yda, qo'shiqlarni ko'proq to'yda bir muxlislarga taqdim etadi va qolaversa bitta to'y ham bir kichik konsertda 500 ta odam o'tiradi, bu ham bir konsert. Endi men qo'shiqlarim to'yda so'ralishini xohlab niyat qilib kuylayman bu qo'shiqlarimni. Lekin shu o'ynatishim kerak ekan, to'yda mana bunaqa bo'lish kerak ekan degan bir fikr birinchi o'rinda turmaydi demoqchiman men. Lekin bir narsaga ishonamanki, o'ynash uchun bugungi kunda shu narsaga tushunib yetdimki, shoq qo'shiq bo'lish shart emas ekan. Mana hozir kuylagan Layloyimsan qo'shig'im ham to'yda kuylasam muxlislar o'ynashadi-da. Eng kerakligi chin dildan qilingan mehnat bo'lsa bo'ldi. Men mana shu ko'nglimdan qilish harakat qilaman, endi qolgani Allohdan va muxlislarimizni qo'llab-quvvatlash. O'zi aslida bundan oldingi savolimga ha to'y uchun deganingizda qutulardingiz. Demaganingiz uchun yana mani savolim bo'lishiga to'g'ri keldi. Shunaqa deyolmasdim. Biz siz bilan Ulug'bek hozir shunaqa qaynoq kunlarda san'at uchun biznes va tomoshabinlari san'atkorlarga qaratilgan e'tiborini qaynoq mahallada uchrashyapmiz. Sababi internetda, ijtimoiy tarmoqlarda turli xil o'zlari haqidagi mishmishlar yoki deylik oddiy yangilikni ham ko'pirtirib berish orqali san'atkor do'stlaringiz, sizni safdoshlaringiz e'tiborni tortishga harakat qilishyapti. Shukurki sizda bunaqa narsa yo'q, kuzatmaymiz. Lekin bunga sizni nuqtai nazaringizni ham bilish qiziq. Endi men nima haqida gapirayotganingizni bildim. O'zi mana shu ro'za oyini o'zida juda ham ko'p bizni xalqimizni ko'ynidan joy olib, sevimli bo'lish darajasiga erishgan ajoyib ustoz san'atkorlarimiz ham bo'lamdan o'tishdi. Ko'p yo'qotish bo'ldi desam bo'ladi san'at sohasida ham. Joylari jannatda bo'lsa, men juda ham yaxshi ko'rgan ustoz san'atkorlar, ulardan biri Tohir Malik. Men juda ham bu insonni yaxshi ko'rardim. Men uchun bu bir ideal inson yo'q-ku, lekin misol tariqasida shu insonni bilaman. Endi albatta bir bunaqa bo'lib turgandan keyin albatta bir ko'ngil xiraligi yana qo'shimcha boshqa bir shov-shuvli holatlar bo'ladi. Men uyalaman to'g'risini aytsam, Feruz opa shunaqa payt. To'g'risini aytayman, shu kasbda bo'lganimdan uyalaman o'sha payt. Chiqib ketgim keladi. Shu bu sohada emasman degim keladi. Chunki nimaga bilasizmi? Ko'chaga chiqsak ham magazinga kirib bir narsa xarid qilsangiz ham o'sha mavzu bo'yicha sizga savollar berishadi-da. Bu tabiiy holat. Ularni ataylabdan qiladi deya olmaysiz. Ularga shu qiziq-da. Ular nazarida biz aniq bir ma'lumot fakt aytamiz, shuning uchun so'rashadi. Hammaning niyati orzusi har xil ekan-da. Kimdir mehnat qilib obro'ga erishadi.
kimdir yo'q narsalarni yaratib o'ziga obro' topishga harakat qiladi. Yaqinda menga bir savol bo'ldi, o'sha yaqinda bo'layotgan shov-shuvli voqealardan borib etmaysizmi? Gapirsanglar bo'lmaydimi dedi. Birinchi o'rinda mani o'zimni to'g'rilaydigan narsalarim ko'pdi. Feruzaman hali o'zimni bir to'g'rilab olgan odam emasman. Hali o'zimda aybim ko'p bo'lib turib, qanaqa qilib odamga borib gapiraman. Misol, endi bizani muxlislik bir narsani ta'olib etishimiz kerak. Bizani faqat yaxshi narsamizni ko'rasizlar-da, biz yaxshi narsamizni ko'rsatamiz. Shaxsan men ham shunaqaman, lekin agar hozir menga bir nominatsiya bersangiz, eng yaxshi bir odob, axloqli ijodkor sizga topshirdi. Siz o'zingiz nima deysiz desam, men arzimayman bunga deyman hozir va men munosib emasman deyman, chunki men uni o'zim bilaman. Lekin xudo xolisa shu o'zingizni tarbiyalash harakatidagi insonman. Men nima demoqchiman? Men o'ylaymanki, odatda bekorchi odam va xudodan qo'rqmagan odam har xil noto'g'ri ishlar qiladi. Ayblab ularni bir narsalar deb, bir narsalar desham, bu menga ham to'g'ri kelmaydi. Men kichkinaman, yoshimam, lekin bilasizmi nimaga o'rgandim hozir? Men ularni duo qilishga o'rgandim. Agar biror bir insonni qo'lidan hech qanaqa yordam kelmagan, hech bo'lmasa duo qilish qo'limizdan keladi, to'g'rimi? Duo taqdirni o'zgartiradi. Men shunga ishonaman. Inshaalloh xudo xolasa bunaqangi yomon illatlar bizdan uzoq bo'ladi. Rahmat. Faylas bo'lib ketdingiz. Innamasdan eshitdim. Qani qayergacha borar ekanmiz deb. Yaxshi, chiroyli olqishlar. Men Ulug'bek bilan har yil ko'rishganimda o'zi shunaqa-yu, suhbatdoshlaringizdan nimadir olasiz-da, u yosh bo'ladimi, katta bo'ladimi, buni farqi yo'q, lekin har yil suhbatdoshingizdan nimadir olasiz. Uni yo u yo bu tomonga o'zgarayotganini ko'rasiz. Ayniqsa, mandagi sinchiklab o'tirib, yuziga qarab suhbatlashadigan bo'lsa, odamni yuz ko'zida gapirayotgandagi yuz ko'zidagi o'zgarish ham juda ham ko'p narsani belgilab beradi. U naqadar samimiy va yoki rol o'ynayapti. Niqobi juda ham yarashgan degan hattoki shunaqa gaplarimiz ham bor. Va kundan kunga Ulug'bekdagi samimiylikni ko'rib faqat hurmatim oshayapti xolos. Lekin Feruzapa, siz bilan intervyu qilish oson emas. Men sizdan negadir qo'rqaman, to'g'risi. Rostdan qo'rqaman Feruzapa. Yo'q, endi u qo'rquv qanaqa? Hayajonlanaman-da, qanaqadir fikrlarimni gapira olmay qolaman. Endi o'zi oldin siz bilan intervyu berganim men kelmasdim. Chaqirganlaringiz ham kelmaganman-da, to'g'risi. Demak, hozir bir savol berib qolsalar, javob beraman. Lekin albatta siz bilan maroqli suhbat qilish, chunki rahmat. Chunki o'sha jurnalistlar orasida, suhbatdoshlar orasida qo'l bilan sanoqli darajada bo'lsa, ulardan birisiz siz men uchun. Shunaqa javobdasiz. Alhamdulillah. Rahmat katta. Har kuni nimadir o'rganyapmiz, har kuni nimadir ko'ramiz. Kimdandir yaxshilikni o'rgansak, kimdandir sal mundoq oqibatni ko'rganimizda, demak, biz shundan tiyilishimiz kerakligini o'rganamiz. Oxirgi o'rganganlaringizdan nimani aytib bera olasiz? Siz uchun yangilik bo'lgan, siz uchun bir o'zingizda nimanidir kashf qilgan. Oxirgi o'rganayotgan narsam shu eng achinarli, eng qo'rqinchli holat, ko'p vaqting bo'lsa-yu, lekin o'sha vaqtingni nimaga sarflash bilmasang ekanda o'z aslida. Menda ham o'ylab qarasam ko'p vaqtim bor ekan. Odatda safarlarda bo'lamiz, xizmatda, ijoddamiz deymiz-ku, baribir qanaqadir aldaymiz-da. To'g'risi, baribir vaqtimiz bor-da, vaqtim ko'p ekan mani, faqat bahona qilar ekanmiz. Endi men xudo xolisa shunaqa bir rejalar qilyapmanki, o'sha vaqtimni yanada ko'proq narsalarga, foydali narsalarga, oddiy misol o'zimni sog'lig'im bilan bog'liq yoki bo'lmasam farzandim bilan ko'proq bo'lishga, oilamga e'tiborli bo'lishga, ijodim ustida yanada ko'proq ishlashga o'zimni band qilib tashlamoqchiman. Bilasizmi, kecha o'tirib bir narsani o'ylab qoldim. Men yana bir oliygohga kirish hozir bir niyat qildim. Hali aniq emas, lekin shashtingiz baland-ku. Hali aniq emas, ertaga balkim kirmasman, lekin shunaqa bir fikr keldi-da, chunki men talabalik paytimda 20-19 yoshida birinchi kursga kirasiz. Men o'zim Toshkent davlat sharqshunoslik institutini bitirganman. Men bilan 40 yoshli, 45 yoshli mana shunaqa bir yosh katta odamlar o'qisa, menga voy, shular endi qarigan chog'ida nima qardi derdim-da, yo'q. Men tushunmas ekanman-da, insonda qanaqadir yana ilmga, bilimga chanqoqlik paydo bo'lar ekan, o'rgangisi kelar ekan-da nimadir. Men til o'rganish niyatim bor. Xudo xolisa mana shu til bilan bog'liq o'zimni yana bir jalb qilmoqchiman. Shu narsaga odatlanyapman hozir. Bu endi insonning yuragidan, qalbidan kelish kerak bo'lgan narsa bo'lsa kerak, o'sha yo'nalishni o'zgartirish yoki deylik kasbni o'zgartirish. Agar Ulug'bek Rahmatullayev kasbini o'zgartiradigan bo'lganda kim bo'lgan bo'lardi? Bilasizmi, men o'zi yoshligimdan muxlislarimiz biladi, endi buni gapirgan. Men rostsa ham kosmonavt bo'lgim kelgan, fazogir bo'lgim kelgan. Nimagadir shu rostda mana bilmayman, men shu osmonlar bilan yoshligimdan oilaga uchib ketgim kelardi.
o'zimchali bir korobkalardan chelaklarni boshimga kiyib olib, soat 1 larda ota-onam oldiga kelib qo'rqitardim ularni, bir kosmonavt bo'lib. Bilasizmi, nimagadir shunaqa bir tushun. Haligacha agar galaktika bilan, yulduzlar bilan, quyosh, oy bilan bog'liq biror bir ko'rsatuv bo'lsa-chi, ishoning, men o'sha ko'rsatuvni yotib olib ko'raman. Agar rostdan, men uchun bu juda ham qiziq. Keyin bu narsani bildim, bizda raketa hali beri uchmaydi. Keyinchalik uchar degan niyat bilan bu kasbdan ketdim. Keyin bir xirurg bo'lmoqchi bo'ldim. Doktor. Nima bo'lsa ham bilasizmi, odamlarga foydam tegishini xohlaganman-da yoshligimda. Qana yordamlab bergim kelardi. Biroq bir mushuni bir mashina bos dum uzilib qolganini ko'rsam, men yuragim bardosh bera olmaydi. Bildimki, men operatsionnida naborot kasal emas, menga yordam berish to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun oxiri shu qo'shiq aytaman, muxlislarimga yaxshilik ulashaman, bir kayfiyat ulashaman deb. Agarda siz aytgandek san'atdan ketadigan bo'lsam, qo'shiqchilikni qilmasam, men gastinsaga juda ham qiziqaman. Gastinsa faoliyatiga, gastinsalarda o'sha turistlarni kelib ketish, ularga bugungi kunda mana prezidentimizning ajoyib bir shunaqa farmonlari, imkoniyatlari berilyapti-ku, turist ko'p, lekin gastinsa yetmayapti. Zo'r biznes. Inobatga olib qo'ysanglar bo'ladi. Men bir Munisa Rizayeva bilan duet kuylaganingizda ta'siri bo'pti sizga? Nega? Chunki Munisa mehmonxona biznesi bilan shug'ullangan-ku, tovba, shunchalik ham misol, bu misol. Yoki bo'lmasam, bilasizmi, men juda ham bir narsani xohlayman. O'zim juda ham bir taomni xush ko'raman, gurmanman. Har xil taomlarni yaxshi ko'raman-da. O'zingiz nima pishirasiz? Tuxum. Lekin taomni yaxshi ko'rgan, o'g'illarini o'ynatib. Lekin mana xudo xolasa yaqinda hozir o'choq qurdiryapman uyga, hovliga. Yaxshi niyat bilan mana shu oshpazlik bo'yicha ustozim bor, hozir o'rgatyapti. Yo, endi tuxumni chiroyli pishirishni bilaman-da. Boshqa ovqatlarni ham bir yarmigacha olib boraman, lekin u yog'ini xato qilib qo'yishim mumkin. Lekin hozir shu sohada menga ustozlik qilayotgan, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Abdurashid Yo'ldoshovga shogird tushdim men. Oshpazlik bo'yicha osh qilishni o'rganyapman, osh. Abdurashid Yo'ldoshov bunaqa yaxshi oshpaz ekanliklarini bilmas ekanman, lekin shogirdlarini taniyman, ajabmas, shogirdlarini qo'llaridan endi chiroyli taomlar iste'mol qilib qolsak. Rahmat. Hozir kasb o'zgartirilish haqida aytdik, gaplashdik siz bilan. Bir tanishimiz borlar, yoshlari ulug', doim aytadilar. Bu dunyoda eng yaxshi niyatli kasb egasi bu san'atkor. Chunki hammani xonadonda to'y bo'lsin, shu men to'yga boray deydi. Men qo'shiq kuylik to'yga boray deydi. Shuning uchun san'atkordan ko'ra yaxshi niyatli kasb bo'lmasa kerak zamonaviy kasblar orasida deydi. Albatta, chunki bizning niyatimiz shu-da, albatta o'sha to'yga boraylik, xizmatini qilaylik deb niyatimiz to'g'ri. Albatta o'sha niyatimizga mana xudoim yetkazay. Endi boshqa kasblar ham bor, Feruz opa. Yaxshi niyatli kasblar. Albatta, albatta. Men juda ham doktorlarimizni va vatan himoyachilarini kasbini ham hurmat qilaman, ardoqlayman. Ko'p kuzataman, ko'p tanishlarim bor. Ularni mehnati bizani san'atkorlarnikidan ham darajasi baland turadi deb o'ylayman. Men uchun shaxsan bu mening fikrim shunaqa. Ulug'bek, keling shu o'rinda musiqa tanaffus qilamiz. Tomoshabinlarimiz sizdan qo'shiq kutishyapti. Xo'p bo'ladi. Qaysi qo'shiqni aytib bering? Bo'lmasam, mening hayotimda katta o'zgarishga sabab bo'lgan, meni muxlislarim sonini orttirgan, ammo menga e'tibor qaratishga sabab bo'lgan bir qo'shig'im bor. Sog'inib tonglar otguncha nomli qo'shig'i aytib beraman. Marhamat. Zo'r eshitamiz, marhamat. Kutaman quyosh botguncha Yarim ko'nglim to'lmas ekan Yig'larman daryo to'lguncha Endi sizlar qani sog'inib Kutaman quyosh botguncha Yarim ko'nglim to'lmas ekan Yig'larman daryo to'lguncha Uchrashganda
adashib daryo bo'yida qo'lushlashib yurar edik majnun tollarning bag'rida shirin xayol surar edik sog'inib toylar otguncha kutaman quyosh botguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha yana bir marta sog'inib toylar otguncha kutaman quyosh botguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha daryo bo'yida sevgimizni asrar edik ravo ko'rmaslar qahridan ko'priklarsiz qolar edik sog'inib toylar otguncha kutaman quyosh botguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha sog'inib toylar otguncha kutaman quyosh botguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman mani jonajon muxlislarim Feruza opamga manga hamma sozandalarimga muxlislarimga at dushi qarsa chalmaguncha bravo Abdurashid Yo'ldoshev haqida gapirdingiz. Endi Abdurashid Yo'ldoshev sizga oshpazlikni o'rgatayotgandan keyin nafaqat oshpazlikni o'rgatyapti. Yonida o'tirganingizdan keyin bitta oshpazlikdan gapirsa, ikkita qo'shiq haqida, san'at haqida gapirishi tayin. Shu Abdurashid Yo'ldoshevni yo'nalishida kuylay olasizmi? Men bir sirni ochaman. Biz Abdurashid akam bilan ashula haqida gaplashmaymiz-da. Endi o'zingizlari saqlar ekansizlar-da. Yo'q, bilasizmi, lekin Abdurashid akamni men inson sifatida birinchi o'rinda juda ham hurmat qilaman. To'g'risi aytaman, san'atkorlar orasida eng yaqinim Abdurashid Yo'ldoshev desam bo'ladi, chunki birovni g'ibat qilmaydigan, g'ibat qilayotgan odamni eshitib o'tirmaydigan, to'xtatib qo'yadigan. Masalan, men bir xillarda xursand bo'lib o'zimni yutug'imni gapirib bersam, men shu xursand bo'lib ketadilar-da. Shu shunaqa bir zo'r xislatlar bor. Bunaqa xislat menda ham bo'lmasligi mumkin-da. Men shuning uchun bu odamni yonida ko'p birga bo'lib yuramiz. O'z-o'zidan ulardan qanaqadir bir xarakterlardan nimadirlar menga o'tib qoladi. O'rgatadilar, hattoki tanbih beradi. U meni bugungi kunda kashf qilgan Alloh inoyat bilan topgan yana bir akalarimdan biri men uchun. Abdurashid akamni bu yog'iga nima ashula etsalar ham yoqadi. Hali etmagan ashulalar ham bor kelajakda. Aniq menga yoqishini ishonaman chunki u insonni o'zi menga yoqadi. Qarang, baribir shaxs sifatida inson alohida bo'lib qolar ekan-da ko'p holatlarda va san'atkor sifatida alohida bo'lib qolar ekan. Hozir siz ikkalasini bitta qilib aytyapsiz, Abdurashid Yo'ldoshev yaxshi inson bo'lgan uchun hali aytmagan qo'shiqlari ham hattoki yo'q deb. Lekin ba'zan shunaqa bo'ladi. San'atkor qo'shig'ini eshitib yurasiz-yurasiz-da o'zi bilan gaplashib qolganingizdan keyin palonchi qo'shig'ini ham shu odam aytganmidi deb o'ylanib qolishgacha ham borasiz. Ko'p bo'lmaydi-yu, ko'p bo'lmasa bunaqa holat lekin bo'ladi. Sizda-chi? Xudoga shukr deyman, men to'q oilada katta bo'lganman. Ota-onam shu biz uchun odamlar mehnat qilib, o'sha oilam yaxshi yeb ichsin, yaxshi bir yashasin degan shior bilan harakat qilgan insonlar-da. Men yolg'on bo'ladi-da, agar men qiyinchilikdan chiqqanman. Darhaqiqat shunaqa san'atkor aka do'stlarimiz bor, ular rostakasim qiynalishgan-da. Ular ko'rgan qiyinchilikni men ularning oldida o'zim hayotim qiyin deya olmayman-da.
To'qoylarda katta bo'lganman, lekin ota-onam qo'limga ko'p pul berishmaganda, Feruzapa, meni hisobli yetdi. 200 so'm pul berardilar deyman. 200 so'mdan 400 so'mgacha pul bo'lardi men institutga. Uning ichida men bitta somsa olib yoki bitta suv olib ichish imkoniyatim bo'lardi. Agar pulni ishlatib qo'ysam, pishkom kelardim uyga. Boshqa ilojim yo'g'ida de, men nima demoqchiman? O'sha paytdan qo'shiqqa, san'atga bo'lgan mehrim juda kuchli bo'lgan, hech qachon esimdan chiqmaydi, bitta holatda men juda ham siqilib qolganman. Men yaxshi ko'rib, juda ham ko'klarga ko'targan bir san'atkorimni bilan ko'rish baxtiga muyassar bo'lganman. Unda meni hech kim tanimasdi, hatto qo'shig'im bo'lmasdi ham. Boshqalarning qo'shig'ini aytib yuraman. O'sha xonandaning bir qo'shig'ini minusovkasi deymiz. So'raganimda $400 deganda menga odam. Men student odamman, men u pulim bo'lmagan. Men shunchaki shu qo'shiq rost etkim kelgan. Va olamaganman shu qo'shiq meni qalbimga juda ta'sir. Mana bugun kun kelib mendan agar kimdir qo'shig'imni so'rasa, musiqasi tugur, qo'shig'ingizni, shu qo'shig'ingizni hozir aytib chiqsam maylimi, so'ma mayli deyman-da. Menga shu narsa juda ham bir dars bo'lib qolgan. Men bu bilan aytmoqchi emasman, menda qanaqadir kamchiligi yo'q. Ishoning, menimcha eng ko'p kamchiligi bor san'atkor shou biznesda men bo'lsam kerak. Men o'zimni shunaqa deb bilaman. Lekin siz aytgandek, qo'shiqlar kuylab, o'zim ham ko'p o'ylayman bir. Har safar mana bitta mas'uliyatli qo'shiq kuylagan sari, ishoning, meni mas'uliyatim og'ir bo'lib ketyapti-da. Ko'sha kuyda xato qilib qo'ymay, ey xudoim, bir xato qilib qo'ymay ish qilib, chunki mun orqasida payt poylab yotgan insonlar bor-da, Feruzapa. Meni misol sinishim, meni yo'q bo'lib ketishim, san'atdan chiqib ketishim kim uchundir kerak bo'lishi mumkin. Lekin men xudodan so'raymanki, ey xudo, ish qilib qoqilib qolmay, xato qilmay. Chunki insonmizda baribir xato qilamiz. Eng kerakligi o'sha kuylayotgan qo'shiqlarimizga yarasha bo'lishga harakat qilyapman. Men shuni harakatidaman. Endi qanchalik uddalayapman, uni muxlislarimiz Alloh biladi bo'l. Hozir juda ham to'g'ri bitta gap aytdingiz. Bilmadim, naqadar buni yukini, zalvorni tushunib aytdingiz yoki yo'q. Yildan yilga biz aytayotgan gapimiz, siz aytayotgan qo'shiqlaringizni yukini o'zingizda, mas'uliyatini o'zingizda his qilaverasiz. Qanchalik siz jiddiy mavzularga qo'l ursangiz, shunchalik mas'uliyat oshadi. Endi yoshingiz ulg'aygan sari jiddiy mavzuga qo'l urmaslikni o'zi ham xato. Qachongacha trollivali bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, masalan, men xohlamasdim-da. Endi men qachongacha qo'shiq aytaman, qachongacha san'at sohasidaman, men buni bilmayman. Taqdirimda yozilgani. Lekin undan keyin baribir eslashadi-ku odamlar. Eslaganda o'ldim, kuydim, sevdim jonim degan qo'shiqlar bilan qolib ketishni xohlamayman. Buchi bu san'atkor uchun achinarli holat. Vaholanki shunaqa ijodkorlar bor ekan. Hayoti davomida ona, vatan, hayotdan olib kuylagan qo'shig'i yo'q insonlar ko'p ekan-da. Men bilmayman, men bir narsani aytaman, bundan buyog'iga muxlislarimiz bilsin, men repertuarimda bunaqangi qo'shiqlar soni ko'paysa ko'payadi. Xudo xolasa kamaymaydi, lekin sevgi, muhabbat albatta bo'ladi. Bu ham kerak. Rahmat. Ulug'bek, siz bilan o'tgan galgi uchrashuvimizda go'dak nolasi qo'shig'i haqida gapirgan edik. Men qo'shiqni eshitmasdan turib shundoq shunaqa qo'shiq borligini esimga tushsa bo'ldi, yig'layman. Va yana qayta menga o'xshagan ko'plab muxlislarni yig'latgan qo'shig'ingiz 2018-yilgi albomimizdan Bu dadamga ichirmaylar qo'shig'i bo'ldi. Ishoning, hali ham eshita olmayman. Bir marta eshitib ko'rdim. Hatto bu qo'shiq haqida gapirayotganimda ham bilmadim, nimagadir bo'g'zimga nimadir tiqilib qoladi. Yo haddan tashqari ta'sirchanmi, yo haqiqatda bu shu qadar hayotiy qo'shiq chiqqan. Albatta, bilasizmi, men birinchi o'rinda shu qo'shig'i menga taqdim etgan kompozitor Iqbol aka Muhammadjonovga va Mirzo Karim shoirimizga keling, bir qarsak chalib qo'yilish insonlarga. Bu qo'shiq boshqa xonandaga ham ketib qolishi mumkin edi-ku, misol. Men ishonaman, mendan ham zo'r kuylashi mumkin bo'lgan ijodkorlar ham bordi, lekin menga nasib qilgani bu menga bir baxt-da. Mana shu ichkilik bilan bog'liq, ichkilikka kirib qolgan, mana shu yomon illatlardan o'zini hayotini badnom qilib qo'yotgan insonlar hayotda bor-da. Bularni yo'q desak bo'lmaydi. Lekin hozir bir narsaga juda xursandman. Hozir shu narsa kamaygan ekan bizda o'rimizda. Ota-onalarimiz bilan suhbatlashsak, oldinga insonlarni har birini boshida bo'lgan dard ekan, to'g'rimi? Mana onaxonlarimiz to'g'ri deshot. Shu qo'shig'i onamga qo'yib berganimda onam rosa yig'lavordilar-da. Nimaga qo'yib berdim shu qo'shig'i? Bekor qo'yib berdim-da onamga dedim. Qanaqadir men onamni o'shanda yig'latib qo'ydim-da. Onam qattiq yig'ladilar-da, o'g'lim. Baraka topdilar, men
shu qo'shig'ni kuylaganimda yanada bir baxtli bo'lib ketdim. Endi bu qo'shig'ni kuylashimga sabab bilasiz nima bo'ldi? Bu ham bir hayotda bo'lgan voqea bo'ldi. Bir akamizni o'sha ishxonalarda chiqib qarashib yuradigan bir bola bor ekan-da, u bola oyog'ida nuqsoni bor ekan endi. Lekin juda yaxshi inson ekan haliga, juda mehnatkash chiqib qarashib, tozalashib yurar ekan, o'shanga yarasha oyligini olib. Shu haliga akam bilan, akamiz bilan suhbatlashib qolar ekan, uyidagi dardini bitta shu odamga aytib olar ekan, aytar ekanki, shu otam ichkilikni mukkasidan kirib ketdilar, chiqa olmayaptilar. Har kim uyimizda janjal, aka, nima qilsam bo'ladi, ayting, men otamni urusha olmayman, qo'l ko'tara olmayman, otam-ku. Shu odam shunday aytgan ekanlarki, Xudodan so'ring. Xudodan so'ring, Xudoni o'zi bir yo'l ko'rsatadi. Shu bola shunaqa bir Xudodan ko'p so'rabdiki, lekin baribir shu narsa natijasi bo'lmayotgan ekan-da. Oxir borib yetdi. Aka, Xudodan ham so'rayman, bo'lmayapti-ku, nima qiling? Bilasiz, mana shu narsa menga juda ta'sir qildi-da. Buni qarangki, Xudoning qudrati bilan ancha yillar oldin Mirzo Karim shoirimiz mana shu she'rlarni yozib qo'ygan ekanlar. Bu aynan qo'shiq uchun yozilmagan, yo'q, avval yozilgan. Yo'q, umuman boshqa holat bo'yapti-da, qarang, biz shunaqa bir holat ustida bo'lamiz. Bu yerda she'r bo'lgan. Keyin Afzal aka ismli kompozitor akamiz bor. Afzal akamiz bu she'rni olib Iqbol Muhammadjonovga berganlar. Go'dak nolasi qo'shig'imni eshitganlardan so'ng shu Ulug'bek balkim tusharmikan, Iqbol akam shu narsani yozdilar. Va men kuyladim. Ishonasizmi, bugungi kunda men hayron qolaman. To'ylarga borsam ham shu qo'shig'i menga ettirishyapti-da. Safarlarga borsam ham shu qo'shig'i aytadi. Yig'laymiz, to'rsi birlashib qo'shiq aytib yig'laymiz. Eng menga ta'sir qilgan joyi yana shu o'zim istiqomat qiladigan o'sha qo'shnilarim mahallamda bir qo'shnimizni farzandlari yig'lab Ulug'bek amakim bizni uchun aytgan ekanlar-da, bizni uchun aytgan ekanlar degan gapini olib kelishgandan keyin men juda ham bir g'alati bo'lib ketdim. Endi men bir narsani aytmoqchiman. Bu qo'shiqda adam yomonlar meni, otam yomon degan joyi yo'q bu qo'shiqda. Meni otam juda ham zo'r insonlar degan narsani gapiradi farzand. Otamdagi ota yo'q dunyoda. Men otam hech kimga alishmayman dedi. Lekin iltimos, adamni mana shu zaif, kamchilik taraflarini bilib turib, sizlarga yo'q deyolmasliklarini bilib turib, shundan foydalanib otamni sindirmanglar degan ma'noda bu she'r yozilgan. Va men juda ham xursandman bugungi kunda xalqimizga, muxlislarimizni qalbidan joy olib va menga ota-onangga rahmat deyotgan insonlar borligi bu. Men minnatdorman. Ulug'bek, bu qo'shiq haqida shuncha gapirdik, menimcha eshitish vaqti ham keldi. Bilmadim, menga o'xshagan ta'sirchan tomoshabinlar bo'lsa, ko'z yoshsiz tomosha qilisha oladimi, eshitisha olishadimi? Qolaversa, Feruza opa, odatda qo'shiqlarimizga klip suratga olamiz. Ba'zi qo'shiqlar klip ham talab qilmaydi-da, aynan shu qo'shiq. Lekin bugun sizni ko'rsatuvingizga biz mana shu qo'shig'imiz orqasida, oldida mana shu biz bilan birgalikda bir kichkina sahna ko'rinishi qilganmiz. Aktyor, aktrisamiz, kichkina ukajonimiz bilan baho berasizlar. Marhamat. Rahmat. Beadab denglar bexos mayliga kechirmanglar amakilar iltimos dadamga ichirmanglar yotib olsalar netaman o'lib qolsalar netaman haydamanglar ketaman dadamga ichirmanglar boshlarga otmang g'amni zahar qilmang xushdamni uradilar onamni dadamga ichirmanglar dadamga ichirmanglar dunyo keragim davlat shohim tilagim mazasi yo'q yuragim dadamga ichirmanglar dadamga ichirmanglar qanday dadam bor edi bir so'zimga zor edi u
umrini aroq yedi. Dadamga ichirmanglar. Yo uch bormi bizlardan? O'tinaman sizlardan. Uyalyapman do'stlardan. Dadamga ichirmanglar. Dadamga ichirmanglar Uxlayman alam bilan Dilimda yaram bilan Top o'ynay dadam bilan Dadamga ichirmanglar Ko'taraman bosh zo'rg'a Tiriklay kirdim go'rga Aylandilar mayxo'rga Dadamga ichirmanglar Qanday dadam bor edi Ey xudojon, dadam ichib kelmasin Ichib kelsalar, oyimni uradilar-da Menga o'yinchoq olib kelmasa ham mayli Shirinliklar ham kerakmas Faqat ichib kelmasinlar, iltimos Dadam o'zi yaxshilar Faqat ichsalar Assalomu alaykum. Ibrohima Gulchehra bo'laman. 15-chi yo'rmalikda ishlayman. Savolim shundan iborat, Ulug'bek. Agar sizning farzandlaringiz ham san'at yo'lini tanlasa, qarshilik bildirmaysizmi? Rahmat. Men o'ylaymanki, bitta sulolaga bitta san'atkor yetib ortadi. Juda ham aqlli javob bo'ldi. Men xohlardim. Bilasizmi, men bitta narsani aytaman. Ko'zimiz ko'r bo'ladi agar bir narsani tan olmasak, quloqimiz kar bo'ladi bu gaplarni eshitmagan bo'lsak. Bugun yurtimizda faol, jadal, ko'p rivojlanish o'zgarishlar bo'yapti. To'g'risi, qanaqa zo'r imkoniyatlar bo'yapti agar yangi bir ishini, yangi bir sohani rivojlantirmoqchi bo'lsa. Men xohlardim farzandlarim boshqa sohalarni rivojlantirib, boshqa sohalarda o'zini sinab, yurtimizga, oilamizga o'zini hissasini qo'shsa, men xursand bo'lardim. Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Qibraydan Durdonaman. Ashaddiy muxlislaringizdan biriman, bilasiz buni. Shu qizga qarsak chalib qo'yinglar. Mana shu qiz rostdan muxlisamlar. Hamma konsertimga keladilar. Rahmat katta e'tiboringiz uchun. Men savolim, ilk bora yaratgan qo'shiqlaringizni qanaqa hayajon bo'lgan va uni muxlislari kim bo'lgan? Shu muxlislaringizni hali ham eslab turasizmi? Rahmat oldindan javob. Rahmat. Avvalambor tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Bu muxlislar ham jabr oshpazlarda haq ovqatlar qo'yib rasmlarni jo'natadilar. Bugun mamlaka ovqat qo'yamiz, mana keling mehmonga deb oilaviy muxlis. Ajoyib inson, umringiz zo'r bo'lsin. Zo'r savol berdingiz. Men yoshligimga qanaqadir bir 10 yil, 15 yil orqaga qaytdim. Men ilk qo'shig'imni yozishim juda qiyin bo'lgan. Bizani oilamizda avlodimizda san'atkor bo'lmaganligi uchun Ferzopa men bu narsada qiziqishimni qanchalik ichimda yonayotganimni ota-onamga tushuntirib berish imkoniyatim bo'lmagandi. Baribir yaxshi ekan-da qo'lingdan kimdir tutib, mana bir qatgadir olib borib qo'ysa, menda unaqa narsa bo'lmagan. U yoqqa cho'qqa o'zim urib bir narsalar qilib yurib, men hatto esimda bor, birinchi qo'shig'imni yozish uchun endi ota-onam bu narsaga ishonmagan, ey deyshgan, talabaman. Men birovdan qarzga pul olganman. Bir odam kontraktini pulini to'lamasdan menga bergan Ferzopa, men bu sirni ochishim kerak. Hozir afsuski shu inson bilan aloqalarimiz uzoqlashib ketdi. Instantdan keyin alohida bo'lib ketdik. Shu inson menga meni kuyib pishayotganimni ko'rib turib, menga yordam bergan. Va shu yordami oqibatida men birinchi qo'shig'imni yozganman. Albatta, biramallab shu qarzimni ham to'ladim keyin. Sal qiynalib bo'l, lekin to'ladim, Xudoga shukr. Chunki niyatim bor edi, to'layman deb niyat qilgandim, to'ladim.
O'sha payt qo'shiq yozganimda studiyaga kirganman, hayajon qaltirab, o'shanda hech esimdan chiqmaydi. Kostya hamda Serida degan zvukorejissyorlarimiz bor edi. Hozir ular boshqa davlatlarda ijod qilishyapti. Afsuski degan joyi ham mana shu. Shu inson meni shuni qo'ynimni ko'tarib qo'ygan. Qo'shig'im yozganman, uyga kelganman, ota-onamga eshittirishim kerak. Uyimizda mikrofonimiz bor-ku, lekin qo'shnimni uydagi mikrofoni kolonkalari kattaroqligi men bilganim uchun nazarimda ota-onamga baland qo'yib yursam, ular endi hayratlanib, voy dod deborishadi deb tasavvur qilganman-da. Kalavatimizda ertalab abetda uyg'onadigan bola men o'sha paytlarda men o'zi ota-onam ertalab nonushta paytiga turib olib, kechasi bilan uxlamasdan mayta uni kaseta bo'lardi-da. Hozirgilar kasetani ham esdan chiqarib olgan, bilmaydi. Kasetada qo'yib, tayinlab, bitta qo'yib berganimda ota-onam shunday eshitganlarda, bilasizmi, yuragimchi shunaqangi hozir bu yoqqa yorilib chiqib ketadi. Shunaqa tushuncha bo'lganda menda. Bu Alam nomli bir qo'shiq yozgandim. She'rni ham o'zimchalik yozganman bir. Faqat aytib beringlar deb meni uyalaman qo'shiq xos aytib bergani. Shunchalik endi anaqa qo'shig'i yozganman. Shu qo'shig'im esimda. Bilasizmi, yana bir sirni ochaman va uyalmayman bu narsani aytishga. U paytda unaqa televizorlar ko'p bo'lmas edi. U paytda radioda qo'shig'ing ketish tugur, gazetani o'zida san haqingda bir maqola chiqishiga orzu qilardi-da ijodkor. Siz bu narsani juda ham yaxshi bilasiz. Meni chiqarishmasdi-da. Qiynalardim. Bilasiz nima qilganman o'shanda? O'rtoqlarim bilan o'zim o'tirib radioga xat yozganman o'zimga o'zim. Shunaqa qo'shiq bor ekan. Shu qo'shiq muxlisi bo'lib qoldi-ku. Sizlarda bormi, yo'qmi, shuni qo'yib bersanglar deb radioda shu qo'shiqni qo'ydirib, mashinaqa qilib o'zimni qanaqadir ijodimni ko'rsatishga harakat qilganman. To'g'rilini qarang, hammani ham jur'ati yetmagan bo'lardi. Mana sirlar ochilyapti. Ulug'bekni kim mashhur qilganini biz endi bilamiz. Endi albatta har bir narsa Xudoning xohishi bilan bo'ladi. Birinchi o'rinda meni eng qo'llab-quvvatlagan insonlar bu meni oila a'zolarim. Oila a'zolaringchalik seni yaqining bo'lmaydi. Vaqt o'zgaradi, moda o'zgaradi. Qarashlar o'zgaradi, lekin ota-ona mehri hech qachon o'zgarmas ekan, oila mehri o'zgarmas ekan. Meni qo'llab-quvvatlagan birinchi fan klubim bu oilam bo'ladi. Ulug'bek, moda o'zgaradi, qarashlar o'zgaradi. Siz haqiqatda birinchi marta bizni qo'limizdan yetaklab o'sha kasb-korimizga, qilayotgan ishimizga rahnamo bo'lganlar, biz oyoqqa turib olganimizda yonimizda bo'lmasliklari mumkin. Ular hayotda, lekin yo'llarimiz ayro tushgan bo'lishi mumkin. Va mana hozir yana esimga tushyapti, sizni balki avvaldan bilganim uchundir, bilmadim. Bugungi kungacha sizni yoningizda bo'lgan insonlar rosa ko'p almashdi. Bu to'g'ri, bu hayot qonuni, shunday bo'lish kerak aslida. Kimlarinikidir dars bo'ladi, kimlarinidir saboq bo'ladi. Ko'proq dars olganimiz yaxshi, saboq bo'lib xizmat qilmasin yonimizdagi insonlarni mehri, oqibati. Sizni eng ishingizda qolarli darajadagi saboq qaysi bo'lgan, kimdan bo'lgan? Agar aytish mumkin bo'lsa. Ilk qadamimda meni juda ham katta qo'llab-quvvatlagan 3 ta insonni bilaman. Oilamdan tashqaridagi insonlar bu ajoyib inson, ijodkor Oybek Aliyev ismli ijodkor va albatta ustozim Farruh Badalboyev menga qo'shiq kuylash o'rgatdilar va do'stim, mana shu ijodiy faoliyatimda birga bo'lgan Sardor Rahimxon menga juda ham ko'p narsaga sababchi bo'lgan. Oybek Aliyev hayotimda haligi hayotda bilasizmi shunaqa narsa bo'lar ekan-da, Ferzopa. Haligi oyog'ing chuqurlikka kirib qoladigan davrlaring bo'lar ekan-da. U mashhurlik paytingda ham bo'ladi. Mashhurlik paytmasinda ham bo'ladi-da o'shanaqa davrlaringda. Chuqurga tushib ketmayotgansan eng kerakligi. O'sha yerdan chiqa olmay turasan, hamma narsani ko'rib turasan, seni ham ko'rib turishadi, lekin oyog'ing chuqurlikdan chiqmaydi. Mana shunaqa paytlarda yana bir marta aytaman, ota-onamdan tashqari, oila a'zolarimdan tashqari Oybek Aliyev juda ham ko'p narsaga menga sababchi bo'lib qolgan inson, meni bir og'iz gaplari bilan meni o'zgartirib yubordilar, qanaqadir ijodimda. Va har bir mani hayotimda, endi ko'pchilikni hozir eslamayman, lekin har bir ijodkor, mana sozandalarim ham qanaqadir bir menga mehnati katta, ularning duosi bor. Muxlislarimmi, men uchun hayot o'zi men uchun bir katta saboq, katta yordam. Shu bir-birimizni qadrlashni o'rganishimiz kerakligini tushundim. Va bilasizmi, baxtli inson men bitta narsa, men ko'p savol bersa, Feruzadan javob bera olmasdim. Oddiy misol mana. Men
aldaymiz-da, baxt nima degani? Baxtli inson kim desa, baxtli inson kim uchundir yaxshi ovqat yeyish baxt. To'g'rimi? Men nafs bilan bog'liq bo'lgan narsani baxt deb aytib bo'lmasligini bugun tushundim. Zaparkka borsangiz, hayvonot olamiga borsangiz, maymunning qo'liga banan ochib bersangiz, xursand bo'lib yeydi. Hech agar kuzatgan bo'lsangiz, u baxt emas-da endi. Baxt, men bitta narsani tushundim, yaqinda o'qidim, men sizlarga bo'lishaman. Baxt bu sabrni his eta olish, Xudo bergan bor narsaga shukr qila bilish va qilgan xatosini tan olish. Mana shu narsalarni qila olgan odam baxt. Men hali shu narsalarni qila olmayapman, lekin qilish harakatda. Men hali shu narsalarni epla olmadim, lekin shuni harakatdaman. Ulug'bek, qancha gaplarsak shuncha gap chiqadi. Qarang, muxlislaringiz ham sizga atagan savollari ko'p. Endi hammasiga javob berib qo'ysak ham bo'lmaydi. Keyingi galga ham nimanidir omonat olib qolishimiz kerak-ku. Albatta. To'g'rimi? Albatta. Men esa eslatib o'taman. Siz bilan loyihasi homiysi Al-Safi savdo belgisi. Ulug'bek, endi mana shu savatchani olasiz. Qattan bildingiz, men bunaqa narsalarni yaxshi ko'rishimni. Menga aytishdiki, Ulug'bek mana bunda chechil sirlarini juda ham pishloqlarini juda ham yaxshi ko'radi deyishdi. Shuning uchun mendan ham ko'proq yaxshi ko'radi. O'tarkan deb farzand. Al-Safi savdo belgisidan mana shu sovg'a sizga. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Mazza qilib yeymiz, xudo xolasa. FM Riziki 7 Vodiy sadosi radiosi va Zo'r TV'da siz bilan loyihasi. Loyihamizning bugungi mehmoni esa Ulug'bek Rahmatullayev bo'ldilar. Loyiha sizda qanaqa taassurot qoldirdi? Ikki og'iz so'z bilan. Men o'zi Feruzopa umuman suhbatlarga bormayapman. Buni muxlislarimiz bilishadi. Bugungi kunda men suhbatlarga borishni qisqartirib olganman. Kimdir xafa bo'lar, lekin ishonaman tushunadi vaqt soat kelib. Suhbat bo'lgandan keyin muxlislarga bir nima berishing va nimadir qoldirishing kerak. O'zing hech bo'lmasa nimadir o'rganishing kerak-da. Bitta gap gapirib ketsa, shunga amal qilishim kerak deb ketishing kerak-da. Bunaqa ko'rsatuvlar uzr bugungi kunda yo'q desam ham bo'ladi. Bo'lsa ham sanoqli ulardan bittasi sizni ko'rsatuvingiz. Men ishonaman sizni ko'rsatuvingizga chaqirayotgan har bir san'atkoringiz ishoning bajonidir va xohish bilan keladi. Hatto sog'lig'i bilan muammosi bo'lib tursa ham, ko'z tegmasin. Umringiz zo'r bo'lsin. Rahmat kattakon. Tashrif uchun yana bir bora tashakkur. Biz esa siz bilan keyingi dasturlarga qadar xayrlashib qolamiz. Omon bo'ling. Rahmat. Endi shunaqa zo'r sovg'alar, shunaqa ko'p e'tibordan keyin, menimcha ko'rsatuvimizni so'ngida, bu safari ko'rsatuvimizni so'ngida desam, yaxshi niyat qilib, bir muxlislarimizga va'da bergan qo'shiqlarimizdan birini kuylab bersak, menimcha juda ham to'g'ri bo'lgan bo'lardi. Qani keting, rahmat. Senga yomonlagan yomonlardan o'chim yo'q ammo netay hijronlarga bardoshim yo'q kuchim yo'q yo'q men senga muhtoj edim kimgadir bil ilinchlaring kamaygan sari mehring ortadi ko'p sog'in Bermehrginam, senda borginam, zor yig'latding, zor yig'latding, men seni sevsam. Bermehrginam, kuydirar alam, ayt kimlarga mehribonsan, endi sen budam. Bermehrginam, senda borginam, zor yig'latding, zor yig'latding, men seni sevsam. Mana bugun sevgi oxiri istirob ekanini angladim ko'zdan yiroq mehrdan ham yiroq ekan angladim yuragimda armon bilan yangragay mahzun sado qayda bo'lma omon bo'lgin sen
Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunaqangi fan klubim borligidan, shunaqa muxlislarim, borligidan faxrlanaman. Xudoyim hammamiz yaxshi kunlarda ko'rishtirsin. Sog' bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.